Assalomu alaykum kuzatuvchilari. Mana ko'rishingiz mumkin qulpnoylarimizni. Holati yaxshi, Xudoga shukr. Mana solishlari juda ham sirob. Faqatgina bir joydagina emas bu. Mana ko'rishingiz mumkin barcha joylarida. Bu hosillarni boqish Xudo xolasa. Endi Allohdan so'rab turibmiz bu hosillarni boqish uchun ilmida adashtirmasa Xudo xolasa. Bu yerlerden katta hosil olish maqsadimiz bor. Xudo xolasa. Mana chekkalarda mana bunday sol yotibdi. Bu qulpnoylar pishsa hali oho. Mana bor bo'ladi Xudo xolasa bular. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana oralig masofasi ham juda ham gulshodalar. İki karış karış bu gitken bana. Yürekte yürü bulmaydı başta.